Endi italyancha baliq pishirish jarayonini ko'ramiz. Demak, qozon, qozondagi o't yoqiladi. Birinchi bo'lib qozonga nima tushadi? Nazar tushadi. Nazar tushdi. Keyin nima solamiz? Yoq solamizmi? Yoq qo'yamiz keyin. Tak, yoq qo'yildi mana italyancha baliq pishirishga. O'zimizga o'xshab oddiy qozonga oddiy yoq qo'ysak bo'lar ekan. Tak, balığımız tayyor, tozalangan, tuzlangan, marinovka qilinib. Bu nima degan balık? Chol balık. Sazan, oq balık. Sazan, oq balık. Yaligi, nima? Amur. Amur. Karas. Karas. Aralash ekan. Bular o'zi balık bittayu, dadalari shunaqami? Ko'p kilogan ekan. Ko'p kilo ekan. Demak, 3 xil balık ekan bitta. Sazan. Balık bo'lsa kerak. Misol kichirog'i karaj bo'lsa kerak. Tak, yog'imiz qizisa, keyin tashlaymiz balık. Men pishirmayman. Tak, italyancha balık pishirishimizda birinchi kallasi solinadimi? Demak, ko'rgan olinglar. Birinchi kallasi solinar ekan. İtalyancha balık o'zbekcha o'tinlar yoqsa bo'laveradi. Yo bu ham Italiyadan kelganmi? Saksovul. O'zining saksovlar italyancha demasin. Yo. Tak, birinchi porsiya pishdi, kallalari. Endi qo'yganini tashlaymiz. İtalyancha balık pishirish. Tak, ikkinchi porsiya ham pishdi, olaveramizmi? Italyanskiy balık pishirish ikkinchi porsiyasi ham pishdi. Tarotiga qo'yamiz. Boshqacha pishar ekan-a italyancha pishirish. Ay, boshqacha. Buni bir marta yegandan keyin qatiramiz. Repozlarga ham kelib balig'i yeb qo'ya. Tak, demak italyancha balig'imiz pishdi. Italyancha balık pishdi. Bu nimaga italyancha deyiladi endi? Aynan italyancha deganda sababi nimada? Felicitami? Felicitami. Ha. Buni felicita deyiladi. Ha, demak buni pishirib bo'lgandan keyin felicita deb qo'yar ekan italyancha so'zda. Shuning uchun italyancha balık deyilar ekan.